Markaziy saylov komissiyasi tomonidan navbatdagi majlis o'tkazildi. Tadbirda deputatlar saylovni o'tkazuvchi okrug saylov komissiyalarini tuzish va ularning shaxsiy tarkibini aniqlash, shuningdek, saylov qonunchiligi targ'iboti oyligini tashkil etish va o'tkazish masalalari ko'rib chiqildi. Okrug saylov komissiyasi, komissiya raisi, rais o'rinbosari, kotibi hamda 6-8 nafar komissiya a'zosidan iborat tarkibda tuziladi. Videokonferensiya tarzida tashkil etilgan majlisda 14 ta hududdagi okrug saylov komissiyalari tarkibi ko'rib chiqildi. Qaror loyihasiga asosan 150 ta hududiy saylov okruglari bo'yicha tuziladigan okrug saylov komissiyalarining a'zolarining umumiy soni 1612 nafarni tashkil etmoqda. Okrug saylov komissiyalari a'zolarining 742 nafari, ya'ni 46% ayollar, shu jumladan 99 nafari komissiya raislari va rais o'rinbosarlari aynan ayollardan iborat. Komissiya a'zolarining 324 nafari nodavlat sektor vakillari, shu jumladan 158 nafari nodavlat notijorat tashkilotlari va 163 nafari mahalla fuqarolar yig'inlari vakillari. Markaziy saylov komissiyasining qaroriga ko'ra, joriy yilning 20-oktyabrdan 20-noyabrgacha saylov qonunchiligi targ'iboti oyligi deb e'lon qilindi. Targ'ibot tadbirlarida barcha tegishli vazirlik hamda idoralar, qolaversa siyosiy partiyalar ham faol bo'lishi zarur. Asosiysi, saylov qonunchiligidagi yangiliklarni, ularning mohiyatini yurtdoshlarimizga sodda, tushunarli tarzda yetkazish lozim. Majlisda aytilganidek, targ'ibot tadbirlari doirasida saylov qonunchiligidagi yangiliklar mavzusida uchrashuvlar tashkil etiladi. Men shaxsan o'zim ovoz beraman. Mening ovozim vatan kelajagi mavzusida turkum targ'ibot tadbirlari tashkil etiladi. Saylovchilar ro'yxatida bormisiz deb nomlangan tadbirlar doirasida esa saylovchilarning yagona elektron ro'yxatini shakllantirishning maqsadi, ahamiyati haqida tushuntirishlar olib boriladi. Maqsuda Sultonova, Anvar Elmurzin, O'zbekiston 24 telekanali uchun.